Ko'p, yaqinlari sanoqli. Kulfat tushsa boshingga, maslahati ma'noli. Duch kelgani do'st emas, sinovlarga tayyor tur. Tushib qolsang zulmatga, chin do'sting beradi nur. Do'stlarimiz juda ko'p, yaqinlari sanoqli. Kulfat tushsa boshingga, maslahati ma'noli. Duch kelgani do'st emas, sinovlarga tayyor tur. Tushib qolsang zulmatga, chin do'sting beradi nur. Har xil insonlar yo'limizda chiqadi. Kimdir shunchaki, kimdir yaqin bo'ladi. Shu payt san qalbingga quloq sol. Qolaman degani oxirigacha qoladi. Biz harakatda, doim harakatda, har bir qadam uchun kerak baraka. Do'stlar davrasida bo'lsak agar, bizdan ancha uzoqda bo'lar palakat. Har kim o'z fikriga ega, qiyinchilikka bardosh bermas nega? Ular soni juda kam bo'lib qoldi, kelgan joyimiz bo'ldi so'nggi bekat. Uzoq yillik do'stlashish xuddi syujetli kino. Agar sani chin desa, kutar xuddi Xatiko. Borida qadriga yet, yo'g'ida qilma g'iybat. Doimo tayyor bo'lgin, tushib qolsa musibat. Yillar o'tadi, qaytadi, bir kun sirlarni aytadi. Do'stlik degan mavzuga abadiylari yetadi. Insonlarni do'st deyish masalasini unut. Sotib ketgan do'stingdan qoladi qora bulut. Do'stlarimiz juda ko'p, yaqinlari sanoqli. Kulfat tushsa boshingga, maslahati ma'noli. Duch kelgani do'st emas, sinovlarga tayyor tur. Tushib qolsang zulmatga, chin do'sting beradi nur. Do'stlarimiz juda ko'p, yaqinlari sanoqli. Kulfat tushsa boshingga, maslahati ma'noli. Duch kelgani do'st emas, sinovlarga tayyor tur. Tushib qolsang zulmatga, chin do'sting beradi nur.